Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli, bizni YouTube orqali kuzatib o'tirgan hurmatli hamshaharlar, yurtdoshlar va undan tashqari bizni YouTube orqali kuzatib o'tirgan qo'shni davlatlardagi bizni muxlislarimiz, obunachilarimiz, hammalaringizga assalomu alaykum. Demak, yana efirda birga bir ko'rsatib. Yo'nalishini o'zgartirdik, sal boshqacharoq bo'ladi. Talab va takliflarni inobatga olgan holda bugungi dasturimizda har doimgidek Bahodirjon qarsaklar bo'ladi. Bahodirjon va bugungi Bahodirning raqibi Jahongir. Avvalambor assalomu alaykum, bizni kuzatib o'tirgan aziz muxlislar. Bugun albatta sizlarning ko'nglingizni ko'tarishga harakat qilamiz. Bitta kichkina savol bor. Nechinchi yilsiz? 93 yil. Men 86, siz 99 yil. Demakchimizning kichkinasi siz ekansiz. Choyni kelani olib berasiz. Mana quyilganini olib berasiz. Bo'ldi. Demak, davom etamiz. Bahodir aka, takliflar tilaymiz, marhamat gaplarimizni. Yana bir bor assalomu alaykum. Bizni qadrdon kuzatuvchilar, sodiq kuzatuvchilar, ko'rsatuv sizlarga yoqayotgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Ozgina bo'lsa ham biroz kayfiyat. Endi hamma hazilimizga sizlar kulmasingiz mumkin, lekin bitta, ikkita yoki ozgina hazillarga tabassum qilsangiz ham biz, demak, maqsadimizga yetgan hisoblanamiz. Birga bir ko'rsatuv bugun boshqacha tarzda menimcha suratga olinyapti. Bahodirni ko'p gapirayotganiga hayron bo'lmaysizlar. Bugun buni raqibi ham emas, buligi uchun ham shuncha. Demak, suhbatlarni to'xtatamiz. Tomoshabinlarimizni vaqtini ko'p olmagan holda, demak, birga birda asosiy maqsadiga o'tamiz. Masalan, siz o'qigan hazilga bu kulmasa, men sizga bitta haqorat so'z aytaman. Sizni hazilingizga Jahongir kulmasa, men siz haqingizda bitta haqorat so'z aytaman. Endi haqoratlar hozir esimda yo'q. O'sha improvizatsiya qilib ketamiz. To'ppa to'g'ri aytyapti. 100% gapga qo'shilaman deb turasizlar, bo'ldi. Bu haqorat mana o'zi yo'nalishimga kirmaydi, lekin bular o'zlari shu shartni qo'yib tanlab mendan iltimos qilishdi. Shuning uchun ko'ramiz. Limon ishdan yoki bir qalam bir ishdan yoki zvachka chaynashdan bir osonroq bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Kimdan boshlaymiz? Omad. Omad, Jahongirga omad. Debyut birinchi bo'lgani uchun men shaxsan omad tilayman. Endi har xil kasallikdagi odamlar bor. Shulardan bittasi qand kasali bor odamlar. Lekin shunaqa joylar bor ekan, bunaqa odamlarni ishga olishga talab kuchli ekan. Bilasizmi qatti? Qand kasali bor odamlarni ishga olishga talabgor tashkiloti qandolatchilik firmalari qand chiqaradi. Aytishi bo'yicha xolam buvamni opasi ekan. Nimaga kulganimni tushundinglar? Bitta qo'shnim bor-da, yaqin qo'shnim, bir 20 yil oldin qo'y oluvdi. Manga aytmay, bunga aytmay. Manga. Qo'y oluvdi, O'zbekiston futbol bo'yicha terma jamoa jahon chempionatiga chiqsa, mashinasi so'yib mahallaga osh beraman deb qo'ygan edi. Yaqinda o'sha qo'y qarib o'ldi-da. Eng qizig'i akam hali ham umidini uzgan yo'q-da. Qo'ydanmi? Ha, yo'q. Xo'sh, O'zbekistonda 10 ta, uyda 2 ta. Nima? Savol. Hurmatli bilimdonlar, bilmadim. Hurmatli bilimdonlar. Harf-da o'z Jahongir, sizga baqa kelishingizdan oldin qo'ysaydimman. Faxriyor sizni jo'natib kelib, tushuntirganman sizga. Zakovat va Ha. Bunga odamlar ham kulmaydi-da. Eski narsa-da bu. Bo'pti. Tayyorsiz-a? Tayyorsiz. Na dunyodagi siz san boru, san sirasam bo'laradi. Bemalol. San dunyodagi eng iplos odamsan. Shunaqa.
Yo, şuna kapas. Topa doğru ediyor. Topa doğru. Doğru et yaptı. Gitti. Körü turganlar dedi, qanday inson raqibligimi? Doim eşek minib yuradigan bolalar bo'ladi-yu. O'sha bolalar zebrani ko'rsa nima deydi bilasizmi? Doim eşek minib yuradigan bolalar zebrani ko'rganda inamarga barib inamarga dadir ekan. Juda bir atilasdan turib juda ham qiyin ekan. Bir gapi. Atila. Atila film. Siz dunyodagi eng isqirt odamsiz, bilasizmi? To'g'ri aytyaptilar. Ma 30 bo'lganiga qaramanglar, bular bir-birini so'kingani unaqa uyalib, xijolat bo'lib, bular birinchi marta bir-biri bilan gaplashishdi. Bizni mal o'tkazishdi, shu ma'nodan har xil gaplar chiqib ketganiga hech boshqacha xayolga bormaysizlar, ketdi. Juda ham bir qiziq savol aytaman. O'z haqingizda. Savol. Aytayim? Qiziq savol, o'zingiz bilsangiz kerak. Tugadi. Tugadi dedi. Yo, kulmadim. Bu bola bilasizlarmi kim? Bu qandi? İtəgəs, bola vaza kitib oldu. Siz itsiz. Voy. To'g'ri. To'g'ri. Shuna qayo g'azil o'qiydi. Va hech qaysi ko'rsatuvda bunaqa kulmagan edi, to'g'risi. 2014-yilda Odnoklassnikida tas bilan tanishdim. Anaqa profil nomi Zaharka, zato Asalka degan profildi. Yaqinda to'y bo'ldi. Qizil joyini aytdim. Keyin biz ham uylanibdi. Yo, yo o'zingiz seki marani yatasiz. Hozir nima kuldingizmi? Kulmadim, bundan oldinga chiqamiz. Nima kuldingiz? Nimaga kuldingiz? Yo, bu sekin tepani yozilibdi o'zi. Yo, o'zingiz vijdon ayting, kulmaganmisiz? Kuldim. Kuldim. Mana samolyot tushib ketyapti. Aha. Samolyot tushib ketyapti. Juda odam tushib ketdi-da. U masofasi bir hafta tushish kerak-da. Osmonda. Tushib bo'ladimi? Bir hafta? Bir hafta tushyapti tepadan tushsa. Samolyotdan odam tushib ketsa bir hafta tushar ekan. Bir hafta tushadi. Bir haftadan keyin tushsa o'ladi. O'ladimi? O'ladi. Tushmasdan o'ladi. Nimaga bilasizmi? Nimaga? Yemasdan, ichmasdan tushadi. Och qolib o'lib ketasiz-da. Qachon olmay bo'lmaydi? Har doim esa bo'lsa. Yo'q, bilmasiz bilmadim. Bilmadim, bilmayman. Qachon deng yoki? Nos chekib o'tirib olmay bo'lmasa. Nos kechlar. Masalan, lekin nos kechlar uchun zo'r bo'ldi. To'g'ri? Ha. Nos ketganda ikkita narsa qilib bo'lmaydi. Olmay bo'lmaydi, o'pishib bo'lmaydi. Bilan SMS'lashib o'tirgan ekan. Ana bola qizga salom, qalayshan deb yozgan ekan qizim. Nimaga sinishi deb yozyapsiz? Uzr, og'zimda nosim bor degan aytasiz. Xo'p, qiziqarli bir gap aytaman. Aha. Juda ham qiziqarli. Qiziq bo'lsa kerak siz uchun. 20 ga kirdim. Gülüyor.
Ne için akadı? Bu cinlemez esas. Ekkili atılıyor ha. Ağrıyor gittik mi ağrıyla. Kimi cöğlendi bu? Ben kalemim. Cittiriyor. Yani cagan gör. Unta hazır okuladı. Hazır. Böyle orada iple yaptı. İple yaptı. Ya da prosta. Evet siz. Böyle öyle. Farkı yok oğlum. Külü yaptı. Külü yaptı. Külmezlik yeri. Ya ben prosta galat nersi okuyken de kıskın yapmadım. O zaman. Evet. İlan. Kvartiriz mi? Yok. Kvartiriz yok olsa kvartiri icara gibi yerim ha. Bir konali. Hama şaraitı var. İçide 50 de talebeyim var. 35 de tarakam falan. 35 de tarakam. Külvadı. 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 Ahol. Dünyadaki git tur bir çekerle sen külvadı. Doğru. Doğru, doğru. Maşiniz var mı? Hı. Maşinde kit yapsız. Damas maşinde kit yapsız maşiniz. Hı. Kit yapsız. Hop. Bitti özü kit yapsız. Maşinizge 7 kişi çıktı. Hı. Ne işte bulan? Ne ben işte bulan? Adam. 8. Bir damas bulasın. Ne madsan o'sha insondan? To'g'risini aytaymi? Paxta qo'yish yangi yo'l. To'g'risini aytaymi? Bu erkak emas, ayol kishi. Erkak emas, ayol kishi. To'g'ri shekilli. Erkakligimiz. Okay. Bizda patalla o'tirmaydi. Ketdi davom. Mana o'qiyman. Shotlandiya degan davlat bor, bilasiz. Oldin geografiya o'tib olingda. Shundirmasa, hozir yer sharidan bor. Nima edi bu deydi? Shotlandiya degan davlatdagi bolalarga, boshqa xalqlar bolalarga nisbatan keng imkoniyatlarga ega ekan ular. Nima yalayin bilasiz? Yo'q. Ular nafaqat onalarini, balki otalarini etagini ham tutib yurishlari mumkin. Agar bizni Shotlandiyaliklar ko'rib turgan bo'lsa, bizdan xafa bo'lmaysizlar. Hazir. Urfoda, hazir. Xo'p. Mana qaysi Shotlandiyalikni ko'rish mumkin? Davay, davay. Shotlandiyadagi o'zbeklar. Yo'q, u bizikilar o'yibga kelmaydi hech qachon. Qolganlarga. Mana aytishadiku mana, sabzavotlar yesang qizlarga tegishlida bu. Sabzavotlar yesang vitamin bo'lasan, model bo'lasan deyshada, model bo'lasan deyshada. Men shu narsaga ishonmayman. Chunki nimaga mollar narsalar o't-pot yesa model bo'lmaydi. Bu kız mallar narsın ben dedim ben de. Cinde. Mallar narsın dedim ben de. Bunda sakınlayıplar. Matematik edi. Ben uzun matematikten yansı bilemem. Reklam edeyim ki. Urgen mahsile bu sef. En kodda son. Netçe mesela? Ya tozun eti var ya bilgen izi. Trilyar. Ko'radi. Oxiri bo'lsa kerak. Endi ko'chada-chi? Simmidan. Dikil. Simmidan, misidan. Vashchi ko'p. Keyin tursaz ham bu. Bu kerak emas, yana ko'p. Matematika aytasiz a? Mhm. Ko'rsatuv bir-bir a? Ko'rsatuv prezentatsiya. Bir-bir a? Shuni iltimos Elmurod aka aytib qo'ysangiz 1ga 1 2 bo'ladi. Ha.
Hani paypog'ini qiyib kayib qiladi. O'zini paypog'ini qiyib kayib qiladigan bola. Yolg'onmi? Hozir. Hozir 1 minut. Yo, ayting, xalq qarab turibdi. To'ppa to'g'ri. Zitiz bor. Yaqinda e'lon berdim-da. Itim bor edi. Bahaybat. Kotta, go'shxo'r, qopog'on itimni yo'qotib qo'ydim. Topganlar joy jannatda bo'lsin. O'tirishlari. Zarxozim shaftirda bu haqorat eshitdi. Razumga tushdi. Ali o'lib yo'qib oldi dedi, mana shundan. Hurmatli bizni kuzatib turganlar. Mana narsa haqiqiy bo'lsa, bu parik. Parikni tanida soch bor. Просто у соч 50 yilcha yuvilmaganicha doim ko'chaga parikda chiqadi. To'g'rimi? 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 To'g'ri mi lan to'g'ri mi? To'g'ri. Qanday ukalla keldim ya qani. Parimiz. Xabaringiz bormi yo'qmi? Yaqinda trezorga chiqdim. Ko'rdingizmi o'zi? Qachon chiqdingiz? Ko'rdingizmi ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. O'zi ko'rolmaydiganlar ko'payib ketyapti-da. Bende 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 ya uzkoran ediyor la köpek kedi uzu varı çakorat bezmez hani karşı yemek karşılığı tipişte oynayış geliyor ya uruş mu ev kül yaptı ya endi bayılı sartı filan kadar kül yaptı o tipişte kılış geliyordu doğrusu dur bula belki küldür yaptı o cinneli Ha küldür yaptı da tamam ya. Evet doğru. Oxirgisi. Oxirgisi. Savol sizga. Hop. 20 yil Nokia aparat var. Eslesin Nokia. Nokia aparat ishlatgan qizlar qanaqa kuladi? Majda kuladi. Bilmayman. Ko'rsatib beryapti. Oğlum hiç şuna gülersin be. Kalay güler. Kalay güler. Kalay güler. Tasavvur görmek yanına. 20 yıl. Nokia aparat işletken kızla. Kalay güler. Nasıl var? Ya burası da külge alaka böyle. 20 yıl. Nokia kızla. Kız bala o bize gir olur. Ha. Bala sizler birga bir ko'rsatuv navbatdagi soniya bo'z nihoyasiga yetdi. Bugun ko'rsatuvimiz mehmonini eslatib o'taman. Jahongir va Bahodir. Jahongir Bahodir shaxsan menga sizlarni battlelaringiz yoqdi. Endi tomoshabinlarimizga qay darajada ma'qul kelganini ularni qoldiradigan fikrlardan bilib olamiz. Endi fikr qoldirishda ham bir narsani eslatib o'taman. Fikr qoldirishda ham fikr qoldirish bor. Yoqmaganmiz, yoqmadi, yoqqanmiz, yoqdi deb. Buni so'kini bu qilish bilan o'zlaringizni, tarbiyalaringizni ko'rsatish shart emas. Xudoga shukr, bizning kanalimizni kuzatib borayotgan, bizning videolarimizga komment yozadiganlarning 99% tarbiya ko'rgan, o'sha o'zini bosib olgan, aql xushli, farosatli insonlar yig'ilgan. Buni kommentlardan ham bilsam, endi bitta ikkita tirraqlar ham bor. Ularga hech qachon biz e'tibor bermaymiz. Eng asosiysi, sizlarni bo'sh vaqtlaringizda, ishdan yoki o'qishdan charchab kelganlaringizda yoqib, shu YouTube'ga kirganlaringizda bizni ko'rib kayfiyatlaringiz ko'tarilsa, bizning eng katta maqsadimiz shu. Bugun ko'rsatuv uchun yana bir bor sizlarga rahmat deb qolamiz. Navbatdagi dasturlarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.